Gemorragik insultni klinik ko'rinishi va diagnostikasi qanday bo'ladi? Gemorragik insult keskin to'satdan faoliyat davrida, jismoniy ish vaqtida, hissiy emotsional reaksiyalar paytida rivojlanadi va qon bosimining ko'tarilishiga olib keladi. U umumiy miya va o'choqli simptomlarning kombinatsiyasi bilan xarakterlanadi. Klinik ko'rinishi asosan gemorragiyaning tabiati, joylashuvi, rivojlanish tezligi va hajmi, kollateral shishning og'irligi, gemorragik o'choqning likvor suyuqligiga munosabati, uning miya ustuniga ta'siriga e'tibor beriladi. To'satdan ongda yo'qolishi yaqqol umumiy miya simptomlari va parexematoz gemorragik insult holatlarida o'choq nevrologik belgilari keltirib chiqaradi. Kuchli bosh og'rig'i bilan birga ko'pincha qusish kuzatiladi. Epileptik paroksizmalar, psixomotor bezovtalik, ifodalangan vegetativ buzilishlar kuchayadi. Supratentoral gemorragik holatlarda ba'zan ong yo'qolishi bir necha daqiqadan keyin yuzaga keladi. Ba'zan esa bir necha soatdan keyin. Ushbu davrda kuchli bosh og'rig'i bilan xarakterlanadi. Bu holat o'choqli simptomlar davom etayotgan qon ketish va miya shishi ortishi tufayli asta-sekin yoki keskin kuchayadi. Gematoma tomonida Behter-Sklovoy simptomi kuzatiladi. Qarama-qarshi tomonida esa gemiparez yoki gemiplegiya paydo bo'ladi. Ko'pincha meningeal qobiq qo'zg'alishi belgilari, ya'ni meningeal simptom deb aytamiz, kuzatiladi. Koma holatlarida patologik o'choqqa qarama-qarshi tomondagi katta yarim sharlarning parexemiyasida qon ketish deyarli har doim yuzaga keladigan gemiparez yoki gemiplegiya bilan birga bo'lsa, odatda sekin yuqori ko'z qovog'i, yonoq paruslanadi va oyoqni tashqariga burilishi kuzatiladi. Ko'z harakatlari harakatsiz yoki suzuvchi qarash, strabizm, anizakariya, vegetativ buzilishlari, mushaklar tonusi buzilishlari mumkin. Yurak va nafas olish buzilishlari, himoya reflekslarining kuchayishi va gormetoniya kuzatiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizda qoling.